Mazkur 01O500UC WA davlat raqam belgili Lacetti avtotrans vositasini Termiz shahri At-Termiziy ko'chasida respublikamiz miqyosida karantin holati e'lon qilinganligiga qaramasdan ruxsatnomalarsiz harakatlanib yurganligi uchun to'xtatib tekshirganimizda haydovchi boshqarib yurgan transport vositasini mana ko'rib turganingizdek yon oynalari qoraytirilgan, lekin qoraytirganligi to'g'risida ham stiker ruxsatnomalari mavjud emasligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan o'sha favqulodda holat vaqtida, karantin vaqtida respublika miqyosida qo'pol tarzda karantin qonun qoidalariga amal qilmasdan harakatlangani, undan tashqari transport vositasining yon oynalarini, yo'l harakati qoidalarini 7-3 bandiga muvofiq tarzda ruxsatsiz qoraytirib plyonkalar yopishtirganligi uchun vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib kelib joylashtirdik. Haydovchi ma'muriy bayonnomaga rasmiylashtirishda imzo chekishdan bosh tortib, transport vositasini jarima maydonchasiga qo'yganimizga jahl qilib harakatlanib ketib qoldi. Tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi.